Allah uchun uyqularingdan uyg'oninglar. Juft holda va yolg'iz holda, masna va furoda. Summa tatafakkaru, keyin fikr yurgizinglar. Bilginki, inson Allohning unga da'vatchisi yetkunga qadar g'aflat uyqusida yurgan bo'ladi. Hamma uxlayotgan. Bizning ko'rimizda insonlar uyg'oq ko'rinsa ham davat eshitmay yurgan insonlar hali uxlayotgan hisoblanadi. Tarfuhu yaqzon deb shuning uchun ham. Qarasang ikki ko'zi ochiq turgan bo'ladi. Ikkita ko'zi ochiq va qalbuhu na'im, qalbi bo'lsa uxlayotgan. Hattoki bir da'vatchi unga qarab bir qichqirganda ana shu qalbi uyg'onib ketadi. Yuqoridagi oyatning ma'nosi ana shu. Ya'ni antaqumu lillah. Turinglar o'rnilaringdan Alloh taolo uchun. Uxlamanglar. Bu aslida umumiy sifat mu'minlarda, erkagiyu ayoli haqida. Lekin ayollarda g'oflalik ko'proq bo'ladi. Sabab unga albatta ayol kishi ayollik emas, ayol kishi uyda o'tirishligi, ishlardan xabar bo'lmasligi, mana shu narsalar ular omillar, natijada ayol kishi g'ofil bo'lib qoladi. Ana shunda bu g'ofillikning ketkizishlikning yo'li yuqorida Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlaridek fasahabihi da'i. Bir da'vatchining qichqirig'i kerak unga. Ya'niki Alloh taoloning diniga chaqiradigan odamni eshitishligi kerak. Shunda bu insonni yoki ayolning qalbidan uyqusi ochiladi. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيور يبتكي إنسان لرجع أتين قل إنما أعظكم بواحدة من برخلتكنا سيزلرجع موعظة قلما خلاص Ya'ni bir insonda bo'ladigan bir dona xislat. Mana shu bilan mavizalaninglar. Mana shu bilan mu'min odam mavizalansa bo'ladi. Ibratlansa bo'ladi. Shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mavizo qilishni buyuryapti Alloh taolo. Bu xislat nima? Bir dona xislat bor ekan, Alloh rasuliga buyurdi, shu bilan mavizo qiling dedi. Uxslat an taqumu lillahi mathna va furoda thumma tatafakkaru. Alloh uchun uyqularingdan uyg'oninglar. Juft holda va yolg'iz holda mathna va furoda. Thumma tatafakkaru, keyin fikr yurgizinglar. Mana shu mau'iza xolos. Alloh taolo rasuliga buyurgan mau'iza mana shu xolos. Bu oyatning ma'nosi nima? Alloh taolo oyatda hozir antaqumu lillah, Alloh uchun turinglar deyapti. Mana bu oyatdagi turishdan maqsad insonlar uyqudan turishligi emas, jismoniy uyqudan. Insonlar g'aflat uyqusidan uyg'onishligi. Mana bu g'aflat uyqusi ham demak go'yoki badan uyqusidek uyqu ekan, shuning uchun Alloh taolo turinglar deyapti. Antaqumu lillah turganda ham Alloh uchun turinglar. Matna va furoda juft va yolg'iz holda turinglar. Bugungi mavzuyimiz shuning uchun ham ayollar dardligidan ayollardagi bir salbiy sifatga bog'langan g'ofillik sifati deyiladi. Ya'ni solih ayol, mu'min ayol g'ofila bo'lmaydi. G'ofila deganligi atrof muhitdagi holatlardan, dunyodagi bo'layotgan ishlardan, iymon, islomdan, Alloh taoloning u haqidagi fikridan e'tiborsiz bo'lish g'ofillik deyiladi. Solih ayol sifati yaqiba, uyg'oq deyiladi. Uyg'oq deganda qalb uyg'oqligi nazarda tutilyapti. Bugungi darsimiz ayollar darsida mana shu sifatga bog'langan. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahulloh aytadilarki wa'lam anna al-'abda qabla wusuli da'i ilayhi fi nawm al-ghafla tarfuhu yaqdan wa qalbuhu na'im hatta sahibihi da'i ila Alloh azza va jalla. Mana shu ma'noni Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlarki
Bilginki inson Allohning unga da'vatchisi yetishgunga qadar g'aflat uyqusida yurgan bo'ladi. Hamma uxlayotgan. Bizning ko'rimizda insonlar uyg'oq ko'rinsa ham da'vat eshitmay yurgan insonlar hamma uxlayotgan hisoblanadi. Tarfuhu yaqson deb shuning uchun ham. Qarasang ikki ko'zi ochiq turgan bo'ladi. Ikkita ko'zi ochiq va qalbuhu na'im. Qalbi bo'lsa uxlayotgan. Hattoki bir da'vatchi unga qarab bir qichqirganda ana shu qalbi uyg'onib ketadi. Yuqoridagi oyatning ma'nosi ana shu deydi. Ya'ni antaqumu lillah. Turinglar o'rnlaringdan Alloh taolo uchun. Uxlamanglar. Bu aslida umumiy sifat mu'minlar, erkagi yo ayoli haqida. Lekin ayollarda g'oflalik ko'proq bo'ladi. Sabab unga albatta ayol kishining ayolligi emas, ayol kishi uyda o'tirishligi ishlardan xabar bo'lmasligi, mana shu narsalar, ular omillar, natijada ayol kishi g'ofil bo'lib qoladi. Ana shunda bu g'ofillikning ketkizishlikning yo'li yuqorida Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlaridek fasoha bihi da'i. Bir da'vatchining qichqirig'i kerak unga. Ya'niki Alloh taoloning diniga chaqiradigan odamni eshitishligi kerak. Shunda bu insonni yoki ayolning qalbidan uyqusi ochiladi. Ayollar ma'nosida xosatan ana shu g'ofili bo'lmaydi deganligimizning sababi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ayollarning aksari jahannamda ekanligini zikr qilganda sababni ana shu g'ofilalikka bog'laganlar. Shuning uchun ham bugungi darsimiz ayol kishining g'ofil bo'lmasligi haqida. Uritu aksaru ahlin-nar an-nisa dedilar. Menga jahannam ahlining aksari ayollar ekanligi ko'rsatildi dedilar. Mashhur hadis shunda sabab nima deb so'rashganda shu sabablardan birini aytdilarki law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra thumma ra'at minka shay'an taqul wallahi ma ra'aytu khayran qat. Agar birlaringa bir kishi umr bo'yi yaxshilik qilsa keyin bir yomon xislat ko'rsanglar Allohga qasam sendan hech yaxshilik xislati ko'rmaganman deysizlar. Bu sifat demak g'oflalik asli ayolning tabiati. Soliha ayol mana shu aslida yorib chiqqan ayol bo'ladi. Bu aybmas demak ayol kishining g'ofil bo'lishligi. Ayb mana shu g'ofillikdan uyg'ona olmaslik ayb bo'ladi. Yuqoridagi ma'no ham jahannam ahlining eng ko'pini ayollar qilgan narsa uning g'ofilligi. Ya'ni atrofidagi insonlar unga qilayotgan ishdan yoki atrofidagi bo'layotgan hodisalardan parvoyifalak bo'lishligi. Faqat hayotda yashayotganligini his qilishligi. Bu g'ofillik deyiladi. Ayb mana shu uyqudan uyg'onmaslikda. Bu g'aflat uyqusining uyg'onish holatini bir tasavvur qilishligimiz uchun insonning haqiqiy uyqusidan uyg'onish holatini tasavvur qilishimiz kerak. Bir inson agar uyqusi qattiq uxlayotgan bo'lsa, bu insonga qattiqroq qichqiradigan odam kerak, gohda urib turadigan odam kerak bo'ladi. Agar uyqusi serak odam bo'lsa, bu insonga bir og'iz so'z bilan ham ana shu uyqusi qochishligiga sabab bo'ladi. Qalb uyqusi ham xuddi mana shunaqangi narsa. Kimdir qalbi qattiqroq uxlab qolgan bo'lsa, bu uncha-muncha da'vat ta'sir qilmaydi. Alloh taoloning huzuridan kaltak kelishligi kerak bo'ladi. Agar inson gohida yengilroq qalbi uxlagan bo'lsa, bir og'iz ma'iza bilan uyg'onadi. Mana shunga qarab biz qalbimiz uxlayaptimi yoki uyg'oqmizmi bilib olsak bo'ladi. Bir og'iz so'z bilan, bir og'iz ma'iza bilan ta'sirlanmayotgan bo'lsak, bizga demak qattiqroq ma'iza kerak. Qalbning uyqusi qattiqroq holatga kirib ketibdi degani. Sahobalardan bir sahobiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga keladilar. Aytdilarki, Rasulullohning oldiga kelsam, Rasululloh menga bir dona oyat o'qib berdilar deydi. Bir dona oyat. Boshqa hech narsa Rasulullohdan eshitmadim men deydi. Bu oyatni hammamiz bilamiz aslida. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Alloh taolo so'zida aytayaptiki, kim zarra misqoli yaxshilik qilsa ham ko'radi albatta shuni. Oldidan chiqaradi ertaga qiyomatda. Va kim zarra misqolichalik yomonlik qilsa ham mana buni ham ko'radi albatta deydi.
Mana shu oyatni eshitganimda deydi haligi sahobiy aytadiki, mana bu bildiryaptiki, u sahobining hozir qalbining uyqusi qay darajada bo'lganligi. Shu oyatni eshitdimda, vallohi la ubali illam asma g'ayraha. Allohga qasam, shu oyatdan boshqa oyatni umrim bo'yi eshitmasam ham endi menga qizig'i yo'q dedim deydi. Ya'ni menga yetadi mana shu oyat deydi. Xohlaganingizni qiling. Zarrimiz qolsalik, Alloh taolo zarra deyapti mana bu. Zarra biz qolsalik yaxshilik qiling, ko'rasiz hali. Ko'rasiz deganligi tahdid bu. Yoki bashorat bu. Yaxshilik bo'lsa bashoratini ko'rasiz, yomonlik bo'lsa uqubatini ko'rasiz deydi. Mana bu u sahobining qalbidagi uyqu qay darajada bo'lganligini bildiradi. Nihoyatda uyqusi seyrak edi qalbida. Shuning uchun bir oyat bilan kifoyalandi. Hozirgi kundagi uzundan uzun mavizalar odamlarning qalbi qay darajada chuqur uyquga ketganligini bildiradi. Nimaga ta'sirlanmaydi odamlar? Mana shu qalbda uyqu qattiqligidan bo'ladi. Demak, yuqoridagi oyatga qaytsak, Alloh subhanahu va taolo oyatda antaqumu lillah, Alloh uchun turinglar uyqudan dedi. Matna va furoda degan joyiga qaraylik. Juft-juft va yolg'iz holda turinglar. Mana bunda bildiryaptiki, inson bir o'zi gohida o'tirib olib tafakkur qilsa, bir o'zi o'tirib olib gohida Qur'on sunnatni o'qisa, mana bunda uyg'onmasligi mumkin bu inson. Chunki uxlayotgan odam ham uyg'onishni xohlab yotsa ham, gohida kimdir uni kelib shu bir turtkilab qo'lidan tortib turg'izmaguncha o'rnidan tura olmaydi. Uyqusi shirinlik qiladi. Shuning uchun Alloh taolo oyati birinchi o'rinda antaqumu lillahi masdan juft-juft bo'lib turinglar dedi. Chunki bildi, biz yolg'iz o'zimiz Qur'onni o'qib, yolg'iz o'zimiz sunnatni o'qib tura olmaymiz bu uyqudan. Masdan juft-juft bo'lib turinglar dedi. Ya'niki, mana shunga o'xshagan ilm majlislari bilan turinglar o'rdinaringlar dedi. Matna av furoda dedi keyingi oyatda. Yoki yolg'iz holatda ham turinglar. Lekin birinchi o'rinda juft holatni zikr qildi. Bu bildiradiki, biz darsni eshitgandan keyin yolg'iz o'zimizda yana mana shu uyqudan uyg'onishligiga harakat bo'lishi kerak. Bu harakat nima bilan bo'ladi desa, summa tatafakkaru. Keyin fikr qilishlaring. Ya'ni mavizani eshitdik, ketdik degani emas. Yo'q, yolg'iz holda bo'lsin yoki juft-juft holda bo'lsin. Summa tatafakkaru dedi Alloh taolo. Keyin fikr qilishlaring kerak. Odam demak fikrsiz uyg'onmaydi. Mana bu ham yuqorida aytganimizdek g'ofillikning aksi bu. G'ofila degani fikrsiz degani. Qur'on sunnatni o'qiyotgan odamlarni ko'p ko'rishimiz mumkin. Yuqorida aytgandek bu turishga harakat qilayotgan odamlar bo'ladi. Lekin summa tatafakkaru degan qismi bo'lmasa, keyin tafakkur degan qismi bo'lmasa, bu odam uyg'onmaydi uyqudan. Tatafakkaru Alloh taolob bu sig'ada tatafakkaru fikr qilishlaringni deganda jamoat bilan zikr qildi. Holat demak, agar inson o'zi yolg'iz tura olmasa, jamoaviy suratda fikr qilish kerak. Kelinglar, o'tiringlar, mana yerga qarab biz ham uyg'onaylik. Nimadir biz ham bu uyqudan artaydigan narsani eshitaylik degan tuyg'u bo'lishi kerak mu'min odamda yoki mu'min ayolda. Tatafakkaru deb Alloh taolob shuning uchun tafakkurga buyurdi. Bu nihoyatda insonning jismoniy uyqusiga o'xshaydigan holat bu. Inson har bir inson uyqusida turgan holatini bir tafakkur qilsin hozir. Odam uyqlayotganda birinchi turgan zahoti nima qiladi? Birinchi turgan zahoti har bir inson kimdir bir daqiqa, kimdir yarim daqiqa, kimdir 5 soniya, kimdir 10 soniya ozgina muddat shiftga qarab yotadi. Ana shu tafakkur degani. Mana shu holatdagi zihin kerak inson qalbi g'aflatdan uyg'onishligi uchun ham. Uyqudan turganda inson nima o'ylaydi? Hech narsa o'ylamaydi. Uyqudan turganligini o'ylaydi xolos. Qalbi sof bo'ladi. Uyqusidan oldin ming g'azab bilan yotganmi, uyqusidan oldin ming xursandchilik bilan yotganmi, nima bo'lishidan qat'iy nazar uyqudan turgan zahoti bir muddat shiftga qarab yotadi. Ana shu tafakkur degani. Agar biz qalbni uyg'otmoqchi bo'lsak, mana shunaqangi sof zihin kerak bizga, uyqudan turgandagi holatdagi sof zihin kerak, bir muddat sukut qilib mana shunday tafakkur qilishimiz kerak. Har bir Qur'on oyatini eshitganda yoki hadisni bir so'zini eshitganda mana shu sof zihin bo'lmasa tafakkur bo'lmaydi va o'z-o'zidan uyg'onish ham bo'lmaydi. Ma'ruza bu yoqdan kiradi, bu yoqdan chiqadi, eshitilaveradi bu yoqdan.